Shu videoni ko'rib o'tirib ham 200 ming so'm pul ishlab olsangiz bo'ladi. 200 ming so'm pulni olish shartlari, akalar. Hoziroq shu videomizga bittadan like bosasizlar hamda 15 yanvargacha bizdan kelib заводской бетон мешалка xarid qiladigan bo'lsalar, akalar, заводской бетон мешалка larimizni narxini kelishamiz, akalar. Kelishilgan narxdan tashqari 200 ming so'm gazlaringga yokida обед laringga, o'zlaringni ehtiyoj расход laringga qo'shib beramiz. Бетон мешалка lar eng arzon, скидка, оптом narxlarda kelishilinadi. Narxdan tashqari 200 ming so'm bonus sifatida qo'shib beriladi. Video davomida har xil бетон мешалка lar do'konimizga kelgan to'liq ma'lumotini berib, narxlari bilan yoritib beramiz. 2026 yilda yangi videomiz tayyorlayapmiz. Manzilimiz Marg'ilonda, hokimiyat to'g'risida. Xo'p, birinchi o'rinda aravali бетон мешалка larimizdan tanishtirishni boshlaymiz. Ko'rib turgan бетон мешалка lar endi ikki xil varianti mavjud. 200 hamda 240 litrli aravali бетон мешалка larimiz bor do'konimizda. Xo'p, motorlari 2,5 kilovat, 220 motorlar bilan jihozlangan, sifatlarini ko'rishlik mumkin. Лист lari ham juda ham baquvvat qilib ishlangan modelidan. Ichidagi aylantirib beradigan вал i ham 3 tali, ramalari qalinidan. Narx kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 3,5 million so'm chiqadi. Kanalimiz nomidan keladigan bo'lsalar, arzonroq qilib beramiz. Xo'p, bu modelimiz 240 tali modeli, buni ham лист lari qalin, sifatlari juda ham zo'r qilib ishlangan. O'ziga tayinlab turib, bemalol o'zi dog'dari ishlatsalar ham bo'laveradi. Narxi 3 million 800 ming so'm, obunachilarim uchun albatta chegirmalari bor. Keyin, akalar, boshqa joylarda бетон мешалка sotishyapti, hajmini aytishyapti-yu, akalar, mana. Buni бетон мешалка mizni oladigan bo'lsalar, bu бетон мешалка miz 180 hamda 160 litrli bo'ladi. Boshqa joyda shuni aytishyapti, lekin hajmi bunaqa chiqmaydi. Tagidagi шестерня вал ini ham oddiy plastmassali шестерня вал dan sizlarga qilib beradi. Uyga, xo'jalikka, arendaga beraman desangiz, 180 tali, 200 tali eng ходовой varianti bo'ladi. Xo'p, ko'rib turgan modellaring 180 litrli modelimiz, tagidagi шестерня вал ini ko'rishlaring mumkin. Чугунный вал dan, plastmassa bo'lmaydi, akalar, e'tibor berishlaring mumkin. Rollari bor, bemalol rollarini o'ngga, chapga регулировка larni qilib ishlatishlari mumkin, 360 gradusga aylanadi. Tagidagi qozon вал i подшипник li, motorlari past tokka ishlaydigan original motorlar bilan jihozlangan bo'ladi, rollarini ko'rishlik mumkin. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 2 million 900 ming so'm оптом narxlarda qilib beramiz. Narxini kelishamiz, narxdan tashqari bonus sifatida 200 ming so'm pul sizlarga qo'shib beriladi. Endi 160 tali modelimizni ko'rsatamiz. Bunga nisbatan motorini hajmi ozgina kichikroq, hajm jihatdan ham ozgina kichikroq holatda bo'ladi. Narxi 2 million 600 ming so'm, butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка xizmatlari bor. Rollarini, sifatlarini juda ham ko'rishlik mumkin, juda ham baquvvat, sifatli qilib ishlangan бетон мешалка larimiz. Endi ukamizga kattaroq modelidan bo'lsin degan akalarimizga 200 tali modelimizdan kelgan, ko'rishlik mumkin, akalar. Шестерня вал i чугунный, original variantidan, balonlari широкий kattasidan, ramalari qalin ramalar bilan jihozlangan. O'ngga, chapga регулировка larni qilib ishlatsalar ham bo'laveradi. Narxini 3 million 100 ming so'm, доставка lari bilan kelishilgan holatda qilib beramiz. Pastga nomerlar qoldirib ketyapmiz. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib oladigan bo'lsangiz, to'liqroq ma'lumotini olib olishlik mumkin. Xo'p, 200 taligimizni eski partiya variantini 2 million 800 ming so'm obunachilarimiz uchun qilib beramiz. Xo'p, 220 yozilgan, 200 bo'ladi. Шестерня вал i buniki ham чугунный, лист lari unga nisbatan ozgina yuqoriroq holatda bu бетон мешалка miz chiqadi. Ukam bizga kattaroq modelidan bo'lsin degan akalarimizga 220 talik modellarimizdan ham do'konimizga повтор yetib kelgan. Шестерня вал i чугунный, originalidan bitta e'tibor berishlaring mumkin. Rollarini o'ngga, chapga bemalol регулировка larni qilib ishlatsalar ham bo'laveradi. Narxini 3 million 400 ming so'mdan, доставка lari bilan kelishilgan holatda qilib beramiz. Aloqaga chiqib bemalol bog'lanaverasizlar. 240 tali modelimiz 3 million 600 ming so'mdan, доставка lari bilan qilib beramiz. Kimga qanaqa variant qiziq bo'ladigan bo'lsa, to'liq ma'lumotini pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib bog'lanib olishlik mumkin. Motorlari sifatli motorlar bilan jihozlangan. Manzil Marg'ilon sentrdan kelish, Marg'ilon hokimiyati to'g'risi joylashgan agrotexnikalar do'koni. Kimga shunaqangi бетон мешалка lar qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib bog'lansa, chiroyli qilib доставка lari bilan yetkazib beramiz.